Nima ish qilish? Jim, jim. Jim, aka nima ish qilish kerak? Shu uyga bir tandir qurish kerak edi. Tandir nima bo'pti? Tualetda yorganku bizni. Yana aytadi. Aka ustani berisini topdingiz. Bo'ldi, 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 o'tiringlar, davay ketdik. Mana men boraman, men boraman. Men boraman. Sen borasan, sen borasan. Xullas, mana shu tandirni sherigindagi o'rnatish kerak. Bo'ldi, quramiz. O'zbekcha quraylikmi, yevropoyski quraylikmi? U yevropoyski zo'r bo'lsa kerak. Ha, yevropoyski zo'r chiqadi, Nesxonga qurganmiz. Asal qizim, ustaka keldi. Ustaka keldi uyga. Sherigim bolajonda qizchangizmi? Ha, qizim. Voy, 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 mama, mama. Qo'lingdagi tasha bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tasha bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytdingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Ming bo'lsin, endi bola katta bo'ladi-da, shunday yiqilib yiqilib. Mana usta. Miyangni qatorga. Nima u? Hech. Xom g'isht olib kelibsan, Sadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil gussalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'risini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapman. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaradim. Oy, oy, tepka. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichini shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi? Nimaga kirasan ichiga, ha? Tupoy. Usta, og'riyapti mana bitta. Ustani bo'risi shunaqa qiladimi? Aylantir qani, aylantir. Bitta aylantir qani. Qanday aylanasan? Aylan. Sinadi tandir, sindi. Mana chiqdim-ku zato. Sindi tandir. Zato chiqdim-ku, zato chiqdim-ku, jo'ra. Skochla. Qanday skoch? Bilmayman, svarka qilasanmi, skochlaysanmi, tandir joyiga qo'y. Nima bu? Ha, o'zingiz yevropoyski bo'lsin dedingiz-ku. gaz balon nimaga? Ha, ichida o'tin, tapi-papi yoqmaysizda, shu gaz balonni yoqqansiz ichi qiziydi. Innovatsiya. Lekin rostdan ham ustani bo'risi ekansizlar. Hech kimda ko'rmaganman bunaqa tandir. Bir yoqib ko'ray, ha? To'xtang, to'xtang, yoqmasdan turing. Bir sal chetroq o'tib turaylik. Endi yoqavering, yoqavering. Yo, bismillah. Tandir jalka ketdi-da. Sadri, hozir qochmasak o'zimiz ham jalka ketamiz. Qoch! Pulga uchdik-da Sadri, pulga uchdik. Bechora, nima qiladi? Portladi. Nimaga bizga hech omad kelmaydi? Tochkangni yo'q-da Sadri. Megabaytim yo'q. Yo'q, zo'r bo'lib ketsam tortaman o'zim. Yondi. Yo'q, omad keldi. Yo'q, yo'q, omad keldi. Jo'ram, mashina yutib oldim. Qanaqa qilib? Davr bankni, Davr Mobile 2 ilovasini yuklab olgandim. 8 ta shartlardan bittasini bajargandim. BYD yutib oldim. Yo'q, faqat BYD yutib oldingmi? Yo'q, iPhone 16 qimmatbaho sovg'alar, pul mukofotlari ham yutib olishing mumkin. Men ham yutib olsam bo'ladimi, jo'ra? Ha? Aksiya 22 noyabrgacha bo'lib o'tadi. Muncha omadlisan, jo'ra. Endi meni tortib yurasanmi? Nima qilyapsan sen? Zo'r bo'lib ketsam tortib yuraman deganmidim? Ha? Mana seni tortib yuribman. Boringga shukr do'stim. Tort, qattiqroq tort. Nima bo'laman qilib kelmaysan? Nimaga bermaysan? Bir kun ishladi. Shu bitta gapirsana onangga. Men nima deyman? Ayam nima desa shu bo'ladi. Bering. Oshir, oshir. Ay! Kep kep sherbotani ham yiqitasanmi? Oy tentak. Sariq mushak qarab tursan hali. Nima deysiz endi qo'shni bu bolada endi. Ey siz jim turing. Sen sariq pishak nimaga olimga chil berding? Hozir chil ber. Davay. Ay desin bu ya. Aydi. Aydi. Ay. Yana bir marta olimga teginsang ko'zingni o'yib olaman sariq pishak. Ranging yoqmaydi o'zi seni. Aya. To'sin polvon, meni bilasan ha. Olimga jutqizmasang jatdaman bola lekin. Bo'ldi xola, man sizni taniyman. Davay. Aya Tursun polvonni yutdim aya. Ura, Toshkentga o'qishga kirdim. Aya sariq popshak o'qishga kiribdi. Mani eshik qisqanmi? Buncha chiroyli joy ayajon. Shunday joyga olib kelamanda Toshkentda bitta jirtdama oti ham TMC. Ey 1-oktyabrgacha qabul ekan o'g'lim. Shu yerda o'qiysan da katta olim bo'lasan ey. Maza qilib o'qiyman. Bolajon, o'g'lingiz juda yaxshi, a'lochi, lekin Sherbutada qanaqadir g'ayritabiiy holat sezdim. Qanday? Xaritada Afrikani topib ber desam, men olganim yo'q deyapti. Ammo olganim yo'q-da. Nima qilaman? Boshimga uramanmi Afrikani? Yoshlik qilganda bolam, hamma ona ham bolasi uchun hamma narsaga tayyor. Men ham mana shu juzugimni sotay da ham sizga pulni beray. O'zi qancha turadi Afrikangiz? Tentakchan? Ye. Vandan Sobirovmi? Hamdam, Hamdam. Ha, Hamdam Sobirov. Ukajon, jo'rajon. Men seni ijodingni hurmat qilaman, mazza qilib eshitamiz. Bitta rasmga tushaylik. Mayli, mayli. Gap yo'q. Молодец, Sochni qachon oldirasan? Gap yo'q, молодец. Kakidon kalla. Men kim bilan rasmga tushdim bilasanmi? Kim bilan? Vandam Sobirov bilan tushdim. Qani? Tentakchan bilan tushdim. Ha, bo'lmabdi bu jo'ra. Nimaga? Ha, qara, bir tinga olmagan sani. Mensimay tushgan-ku. Insa qotiribdi-yu, вообще insa qotirib yuborgan. Nida bo'ldi bashara, qara. Qandaysan, yaxshimisan? Nima edi isming? Bardammi, Malhammi, nima? Hamdam. Hamdam, sen zvezda bo'lib qolibsan-da, ukam, ha? Sen o'zingcha bo'lib qolibsan-da. Nimaga tinchlikmi? Nima sen rasmga odamni mensimasdan tushgansan? Normal tushganmiz-ku. Qayog'i normal, basharangni qara. Sal bunday kulib tush jo'ra. Xo'p. Iloji bormi? Bor, bor, Yo, bor. pullimi shu? Yo'q, yo'q, bo'ldi. Bu sochni oldirmabsan-ku hali ham. Bir pul tashlab ketaymi, oldirasanmi? Yo'q, yo'q. Davay jo'ra. Rahmat. Kakidon bashara. Qara, mana bechara mendan xijolat bo'lib kulib rasmga tushdi. Endi bo'lar, ha? Endi vapshi bo'lmaydi, jo'ra. Sani ustingdan kulib tashlagan. U Hamdammi, Vandammi kim bo'lsa? Sen qaytib borganingcha izdivassa qilib tushgan, jo'ra, ustingdan kulgan, nagli. Nagli kulibdi-yu, Bobur. O'chir! O'chir! Nima edi isming sani? Shaxtanmiding, kimiding? Hamdam aka, Hamdam. Ya Hamdam kim bo'lsang hamda? Sen uka nima sizlarni kim o'zgartiryapti? Pulmi yoki muxlislarmi? Nima bo'ldi yana aka? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Qara rasmga qanaqa tushgansan? Odamni izdivatcha qilib tushganmisan? Odamni ustida kulganday bo'libsan. Kulib tushdi deysiz-ku, aka, kulib tushdi deysiz-ku. Yana nima xohlaysiz aka? Ey, Bitta video qilib ber. Jo'ralarimga ko'rsataman. bo'ldimi? Ha? Bering. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bugun meni yonimga studiyaga o'zimni radnoyim, o'zimni bratim kelganlar. Mana Bobur akam. Akajon, xursandman kelganingizdan. Xush kelibsiz aka. Kelib turing aka. Davay. Rahmat aka. Bo'ldi. Ey! Sarson. Tiriningdan ha. Voy. Yana keldingizmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi yana, nima bo'ldi yana? Sen videoda nima degansan? Nima deganman? Nima deganman? Radnoyim degansan. Biz qanaqasiga radnoy bo'lamiz? Shahlo bo'pti, men ishga ketyapman. To'xtang. Nima bu? Mani telefonimmi? Sizni telefoningiz. Qizlar bilan yozishganingizni qarang, uyalmaysizmi? Nasiba, Gulsanam, Maftuna, Zarifa, Nunusha. Katyaga yuborgan rasmingizni qarang. Uni yuborgan rasmini qarang, uyalmaysizmi Bobur aka? Komosh, momosh. Shular bilan yozishib yuravering, jonimga tegib ketdingiz. Bas. 1 minut vaqt bergin menga. Bu ayollar любой parolni ochadi desa ishonmasdim. Endi tupikdan chiqish yo'llarini o'ylash kerak. O'yla, o'yla. Shahlo, men ko'p o'ylab ko'rdim. Agar bu xabarni onam eshitsa bilasan, kasal bo'lib qoladilar. Otam eshitsa вообще oshirib yuboradilar. Bobur aka, dadajonni, ayajonni men ham yaxshi ko'raman. Lekin bu qizlar kim? Hozir bir minut. Yemadi-ku bu atmaska. Boshqa atmaska o'ylash kerak. O'yla, o'yla. Kim bu qizlar? Bor ketsa ketaver. Bor, qaror qildim. Bor ket. Sendan boshqasiga uylanaman. Qizlar qurib qoptimi? Nima erkakchilikda bo'ladi-da? Yozishadi-da endi. Bor ket. Bir minut. Bobur aka, men o'ylab ko'rdim. Boshqa bu xatoni qilmasangiz, kechirdim sizni. Yo, men boshqa yozishmayman. Boshqa yozishmang, xo'p? Xo'p, xo'p. Baxtiyor usta telefon qilyapti. Alo. Jonim, kelyapsizmi? Qoldim. Jonim? Mana shu. O't. Bir minut, hozir chiqaman, xo'p?